Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mana shuncha xalq hozir ko'ryapti. Shuncha xalq ko'ryapti, nasib bo'lsa, xalqni oldida qo'lingizga topshiraman. Iloyim yuting nasib bo'lsa. Oling o'shani. DPSga ham biror nima qo'shamiz. DPSga ham biror nima qo'shamiz. Kayfiyatga qaraymiz. Samandar tank yutadigan bo'lsa, ikkida mana ustoz ham shu yerda mehmon kelganmiz ustoz oldiga. Xursand bo'ldim, aka, kelgan. Samandarga 17 Pro Max подарка qilamiz. Lekin almashtiramiz endi. Haqiqiy jangchilarning telefoni almashadi. Xudo xohlasa g'alaba tilaymiz. Avvalo ustozga rahmat. Ustozga rahmat. Sizlarni shunday qilib tarbiyalab Ustozga ham Samandar yutgan payti bir to'n bilan bir choponni bel qarz qilib, ha? Ustoz. Buni bilamiz, ustoz, buni bilamiz. Yo'q, ustozga boshqa narsa qilish kerak. Ustozga ham ko'ngildan chiqaramiz nasib bo'lsa. Ko'ngildan chiqaramiz. Xafa qilib qo'ymaymiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Ikkinchi kuni ustoz g'alaba qilsin shogirdlar. Kelaverasizlar, ikkinchi kun Samandarga xudo xohlasa manaqa qorami degan rangidan подарка qilamiz, laykni bosib qo'yasizlar. Samandar tank shu yerda. Rahmat, aka.